baxtli va shodon uyg'urlar. Xitoy Xinjiang musulmonlari hayotini xuddi shunday tasvirlaydi. Biroq bugun bunga dunyo ishonmayapti. Sababi Xinjiang uyg'ur bo'lgasida 1 milliondan ko'proq musulmon aybsiz va mahkamasiz turmadik lagerlarga tashlangan degan xabarlar. AQSh Kongressi vakillari palatasi aynan Xinjiang uyg'ur mintaqasidagi musulmonlar hayotiga e'tibor qaratdi. Yahudiylar qirg'inidan beri millionlab odam bunday qamalmagandi va Xitoyga qarshi jazo choralarini ko'zda tutadigan qonun loyihasini ma'qulladi. Pekin g'azabnok munosabat bildirdi. Xinjiang va Gonkongdagi inson huquqlariga oid holat borasida mavqeyimiz qat'iyligini qayta-qayta bildirganmiz. Gonkong yoki Xinjiang masalasini ishga solib, Xitoyning taraqqiyotini to'xtatamiz degan xatti-harakatlar bari xom xayol. Xitoyga ko'ra, ushbu jamloqlar Kaspiy tayyorlov markazlaridir va odamlar ko'ngilli ravishda u yerlarda ta'lim olishadi. Biroq lagerlarda bo'lgan va ularni ko'rganlar butkul boshqa manzarani chizadilar. Xitoyning rad etishiga qaramay, u joylar maktab emasligi isbotlanmoqda. Biz jurnalist sifatida o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Xitoyning o'zining hujjatlari ham keskin xavfsizlik choralarini tasdiqlaydi. Politsiya kuchlari va boshqa vositalar ishga solinmoqda. U yerlarda bo'lganlar hamda qarindoshlari qayta-qayta guvohlik berishmoqda. Xitoyning terrorga qarshi kurash amallari doirasida 100 minglab musulmonlar lagerlarga tashlangan. Ular Uyg'ur, Qozoq, O'zbek, Qirg'iz, Tojik va Dongan musulmonlari deyiladi.